Mo'jiza. O'zbekistonda tovuqlar arabcha Alloh degan yozuv bilan tuxum qo'ymoqda. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Ushbu qiziqarli video roligimiz YouTube'da keng tarqalishi uchun like va podpisatsiya tugmachasini bosib, ihson qilishni unutmang. Barchangizdan Alloh rozi bo'lsin. O'zbekiston Respublikasi Farg'ona viloyati Dang'ara tumanida istiqomat qiluvchi Yunusovlar xonadonida mo'jiza yuz berdi. Mazkur xonadonda parvarish qilinayotgan parrandalardan biri arab yozuvi bilan so'zlar bitilgan tuxum tug'moqda deb xabar bermoqda telekanalimiz. Muxbirimiz Islomjon Eshonov bu qanchalik haqiqat? Muxbirimiz holatni o'rgandi deydi teleboshlovchi. Dang'ara tumanida istiqomat qiluvchi Yunusovlar oilasi ham xo'jalik tovuq boqishni yo'lga qo'ydi. Asta-sekin tovuqlar tuxum qo'ya boshladi. Eng qizig'i ulardan biri har hafta arab yozuvi bilan so'zlar yozilgan tuxum qo'ymoqda. 2 hafta oldin tuxum qo'yishni boshladi. Har juma Alloh, Alloh, Muhammadur Rasululloh degan so'zlar bilan tuxum tug'yapti. Boshqa kunlari oddiy tuxum tug'yapti. Bir kun shu yozuv bilan tuxum tug'yapti. Hozir 5 ta tuxum bo'ldi. Mutaxassislar ham mazkur tuxumdagi yozuvlarni aynan arab harflaridan iborat so'zlar ekanligini tasdiqlashdi deydi xonadon vakili. E'tibor qiling, tovuqlar har juma arab yozuvlari bitilgan tuxumlarni tug'ayotgan ekan. Ha do'stlar, bu dunyoda mo'jizalar ko'p. Albatta ularni kuzatib borish uchun ushbu videorolikka like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang.